Ana Handam sol bir üstüne sokakta gidiyor, oraya alıştı. Handam! Mana yaxshi o'qishsizlar. Ha? Yaxshi o'qishsizlar, qizlar. Qizlar. Yangasimaga. Mana. Ne kutulsun? Bolajonlar, bolajon xalqlarimiz, bolajonlarimiz. Bolajon xalqimiz biz. Mening bolajon xalqim. Maktab tugamadi-ku. Beri, shiri qo'yibray-a. Tugamadi. Beri, o'tolmaymiz yo'q. Qani haydatchi? Qizlar qochib tursin. Signalchalar berib tashlay. Butun jahonga. Yo. Asapa mana to'g'ri gapirdi. O'zbekiston tengdir. O'z B. Mana buchib qolsin. Ustadan, ustadan bo'lgan specialni qildim. Nimaga? O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Mana. Maktabda chiroyli konsert, bolajonlarimiz uchun chiroyli konsert qo'yishga keldik mana. Mana bolajon xalqda. Qani kimga qaltadi, qalt etdi u? Kelim, tushirib. Вақтан өчүрүп коёюн, я? Мирзалол Нематов кана? Ке Мирзалол? Болла. Ой, Мирзалол шунак тутамбы? Мирзалол Нематов. Нама что тутамбы? Qahramon 5 marta chiqding, bo'ldi endi gapni. Bes. Izlashamiz o'quvchilar. Ha, bular ishi bor. Davay, chiqlaring bo'ldi. Dars nechigacha? Dars tugamaganmi hali? Kelasizlar, aytib chiqaringlar. Ular xabari bo'lganmi? Syomka bo'lishidan. Qalay qilmaysanmi yo'q? Oddiy. Video mi? Video. Ha, nima deysan bolajonlarga tilaklaring? Bolajonlar sog' bo'lsin doim boshimiz. Sog' bo'lasizlar. Nechinchi maktab bu? 8-inchi. Nechi baho berasizlar? 5-ga, 4-ga. Ha, bolajonlarga nima tilaklaringiz bor? Video ertaga chiqib ketadi, hamma ko'radi, gapiringlar. Yoqqa kirmaysizki. Hamma a'lo baho. Hamma 5-ga o'qisin-a? Hamdan yaxshi ko'rasizlarmi? Ha. Ashulasi yoqadimi? Ha. Qaysi ashulasini bilasizlar? Hammasi, hamma tili. Maktabimdan aytinglar chipta baqirib. Ahet, hadi davay. Banda. Ama ben. Güzel, güzel, güzel nedir? Rano. Rano. Şahanda. Güzel, güzel, yenin Rano. Aynen özüm Rano. Ahet. Geçen bakayım. Sence güller nerede? Ağır bak. Gapio. Anuchi, tentakchamchi? Tentakcham mari. Shaharli bo'lib ketdi. Tentakcham mari. Toshkentlarga ketdi. Endi menga darda aytayman. Sevgini uyi kuysin.
aylarga ketayman. Ko'zmun chog'im meni. Ko'zmun. Shaharlik bo'lib ketdi. Tentakcham meni. Toshkentlarga kelding. Yo'q, yana qaysi ishlas bordi? O? Sen mening xolimsan. Sen mening xolimsan. Sen mening xolimsan. Xolimsan bul aylagan. Eshit. Xonim Zabun aylagan o'shandan sumbula mana mana bular sumbula eshit mendan ketdi ashla aytamiz eshitingda qanday qilib eshiting ha aytadi mashina Adanga aytaman de, teng o'k. Mana. Asamdan. Qizlar Mirzalol Ne'mat bilan tushinglar, mana Mirzalol Ne'mat. Kim qani Mirzalol Ne'mat? Yaxshi kiyimda Mirzalol Ne'mat. Mirzalol Ne'mat. Qani? Mana yuring. Qaysi birisi chiqamiz? Qani mana Mirzalol Ne'mat. Yaxshi kiyim. Qani? Bir she'r yozdim deb ashyo aytganchi. Davay, davay. Bilasizmi shuni bilasizmi? Ketishni bir galda aytamiz, yo'q. Bir she'r yozdim. Kim biladi bir she'r yozdim? Bir she'r yozdim satrlari. Dardlar. Yashil kiyimda, yashil. Yashil kiyimda. Ko'rinyapsan-ku. Qani sumbulan kim aytadi? Sumbul ajon sumbula. Sen mening xolim so'ra. Xolim sen. Aylagan. O'sha sayroq bul bula. Aylagan. O'sha sayroq bul bula. Betdagilar hammasi hamdan sobi yaxshi ko'radi. Kim ismi Gulshan? Qani? Yo'qmi? Mana. Ovoz oxingiz ovoz. O'tira ketdi. Ovoz oxinga ovoz beradi, ovoz oxin kelsa ovoz. Hammaga beradi ovozni. Ketdik. Bo'ldi, keyin. Keyin endi ovoz anaqa qilsin, xo'p, Shonka bo'lar. Keling, Mirjalol bilan bir she'r yozdimni aytaylik-da. She'r yozdim satrlari. Dardlar taraldi, ishonmayman har sizdan hamlar E mana yonimda ekan. Ochib turing, bilda tushasizlarmi? Mana maktabdan mana bog'chaga tomonlardan mana. Voy voy. Hammamjon do'stim. Keling yana 100-100 kelinglar. Mana boringizmi? Mirzalol aka qansan? Qochib qochib. Oqtaga men do'stlarim uchun qarachi hamisha barimiz. Ulug' kelma degan bo'lardingiz. Ulug' do'stim, sal bo'lmay mana shu yerda edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra oilaviy sabablarga ko'ra kela olmadim. Sen bizning yuragimizsan. Yaxshi. Ema suv mana keldi ekan. Yaxshi. Kechiring aka endi.